ijtimoiy tarmoqlarda bular loyihalarni ko'rdim men. Mening eng yoqtiroyim chaykacha. O'zi kichkina, lekin tez ketadi. Xayrli kun do'stlar. Bugun biz Samarqand viloyati Qumar qishlog'idamiz. O'sha internetda mashhur bo'lgan ixtirochi ukamiz Sultonbek oldiga keldik. Sultonbek kabi chekka hududlardagi iqtidorli yoshlarimizni soha vakillari tomonidan har tomonlama qo'llab-quvvatlanishi va doimiy tizimli bo'lishi tarafdorimiz. Ijtimoiy tarmoqlarda bular loyihalarni ko'rdim. Zo'r izolyatsiya uchun kerakli loyihalar, lekin bu loyihalarni tashqi ko'rinishni rivojlantirsak bo'ladi. Bu nima vazifa bajaradi? Siz loyiha xuddi shunaqa ko'ryapsiz internetda. Jonli injenerimiz ham sizga xudo xolisa robot texnikadan ustozlik qiladilar, ham xudo xolisa 3D printerlarni to'liq o'rgatadilar. Sizga shunchalik sharoit qilib qo'llab-quvvatlayotganingiz uchun. 3-aprelda butun dunyo global muhandislik kuni, aynan ixtirochilar, innovatorlar kuni hisoblanadi. Toshkent shahrida turli sohalarda musobaqalar, ko'rgazmalar, xalqaro mehmonliklar. O'shanda Sulton Meni va ota-onalarni biz imtiyozli tarzda Toshkent shahriga taklif qilamiz va hamma xarajatlarni qoplab beramiz. Bo'ladimi? To'g'ri, borasizmi, xudo xolisa? Malades. Birinchi o'rinda prezidentimizga rahmat, keyin ustozlarimga rahmat. Meni qo'llab-quvvatlagan ota-onamga mingdan rahmat. Men albatta shu narsalardan foydalanib, kelajakda katta injener va muhandis bo'lmoqchiman.